Vaziyat anchigina jiddiy. Nizolarga yechim topishga harakat qilamiz bugun. Mana bu yaqinlarni ushlab sudraydi. Bir ayolni ko'chadan topib keldim. Bu degani ko'chaga haydash kerak jigarimni degani emas-ku. Shu qari boboyning duosini olay deb oyoqlarigacha o'qalib oyoqlarimni yuvib o'chirib oldingni. Katta millosdan maqtanardim. Hozir or qilaman otadim. Buni qannodan yana mana o'g'il dedi. Bunaqa holatda biz dastur davom ettira olmaymiz, kechirasizlar. Men tomoshabinlarni hurmat qilaman. Mening yurtim telekanalga Samarqand viloyati Urgut tumanidan Zikrillo Hamroyev murojaat qildi. Meni o'zim yashab turgan uyimdan haydab chiqarib, oilamni ham buzishmoqchi. Aslida 4 marotaba uylandim. Hozirda 5-chi ayolim bilan yashayapman, lekin akam shu oilamni ham buzmoqchi bo'lyapti. Menga har kuni seni o'ldirib qo'yaman deb tahdid qilmoqda. Akam va dadamning aytishi, ayolimdan voz kechsam, meni tinch qo'yishar ekan. Oilamdan ham voz kechmayman, uyimdan ham chiqmayman deb aytdi murojaatchi. İkinci tomon murojaatchining akasi. Uy aslida meniki. Ukam otam bilan kelisha olmaganligi sababli otamni tashlab chiqib ketgan. U otamga qo'l ham ko'targan. Ukamni oilasiga hech qachon biz aralashmaganmiz va uning oilasi buzilib ketganligiga meni va dadamni umuman aloqasi yo'q. Agar meni uyimdan chiqib ketmasa, uni o'ldirib qo'yaman. Meni uyimdan chiqib ketsin deya fikr bildirdi. Vaziyat anchagina jiddiy. Nizolarga yechim topishga harakat qilamiz bugun. Assalomu alaykum. Dasturimizni boshlashdan avval e'tiboringizni monitorga qaratmoqchimiz. U yerda murojaatchining hikoyasi haqida gap boradi. Uyim chalvor ohollaydi. Chalvor ohollaydi, yeshiklarini misol yayla ko'rdingizlar, yangi yeshik qo'yilgan, qo'yganim yo'q. Hammasi o'sha eski yeshiklardan ana qilib qo'ydim. Unga ham misol usta ana xarajat qilib nech pulga chiqdim. Patologi yo'q edi, bironta patologi yo'q edi. Patolog qo'ydirdim. Deriza qo'ydirdim, yeshik qo'ydim. Yeni yangi emas, ona bizim qo'ydim, mana berga yer ochdim. Yer yo'q edi, bir ikki sotim yer bor edi mana shu. Mana shularni chim qalab, tosh qalab yer ochdim. Mana berga glos ekdim, mana ikkitasi xudoga shukr kattardi, qolganini yechib, kattarganini qo'ymay toza rasvo qildi. Shuncha mehnat qilib, yeni mana qayerga boraman, mana birontasi mani bir dodim yechitayotgan joy bor. Studiyamizga murojaatchi Zikrillo Hamroyevni taklif qilamiz. Marhamat. Demak, Samarqand viloyati Urgut tumandan keldingiz, murojaatingizda yozilishicha, demak 4 marta oila qurgansiz va oilangizni buzilishida akangiz sababchi. 5-chi oilangizni qurdingiz, baxtli hayot kechiraman deganingizda, demak akangiz va dadangiz to'siq bo'lishyaptimi, nima bo'lyapti? Bir boshdan gapirib bersangiz. Boshidan gapiratgan bo'lsak, endi avvalambor bu yerga nechun uylangan boshqa narsada kelgan yo'q, avval uy masalasi bo'yicha kelingan. Uy masalasida kelganim sababi 2010 yilda uyni qurdik. Otam aytdiki, qaysi kelin menga qarasa, o'shasini olib qolaman, buzini chog'araman. Yeni kelishmaganmi, chog'araman deb ana qulinni. Biriktalarga o'zim hasharga bordim. Akam birontasi hasharga borgan yo'q. Shuvog'ini bir o'zim qildim. Aha. Keyin akam chiqib dedi, ozroq yashadi, sel bosib o'zi 2 sotik yeri bor edi. Sel bosib, tosh bosib qolgandan keyin u pastga tushdi-da, kim meni chaqirdi? Men tepaga chiqdim, birinchi chiqmayapman. Men keyinchi o'g'il chiqmayman degandan keyin, "Ha, sen otamga qaramading" deyishib, boshqalar ana qilishib, haqamchalar keldi. Kim tamsam aytdiki, ha, uying adın alayda, join alayda bo'ladi. Adini o'zing xon o'zing bilib yashayverasan. Yashayverdi chiqib deb ana qildi. Keyin chiqib yashadim. Tushunarli bir narsa. Siz yuqorida demak, otangiz qaysi kelin menga yaxshi qarasa, o'shani olib qolaman dedi. Shunda to'rttasi ham yaxshi qara olmadi, keyin 5-chisiga uylanishga majbur bo'ldingizmi? Yo'q. Ona uylanmasam uydan ketdi deb ona ham qildi. Xotinim yaramasam uydan ketdim, ona qildi. 4-ta xotiningizda aybi nima bo'ldi? Bilmayman. 5-chi xotiningizda ham xosa muammo bor. Nima muammo bo'ldi? Xotining haydimimiz uydan chiqdi. Men aytdim, men yoshim 37-38 kirdi. Mamdan tenglarni ballari maktabda tugatibdi.
Degandan keyin bu mesela uydan çıktı, bu uy macerası kim başladı? Adezi kelilerden asosiy talabi nima? Bilmiyim. Akiz ishtiroki nima bu yerda? Asosiy muammo bu yerda o'sha ikkita nevaraga ikkita uy qolish kerak ekan, men ko'chaga chiqib ketishim kerak ekan. Adezi nima qilib dilni og'ritgansiz? Kelini nima desa, hozir oldingi kelin nima desa, o'sha aytganini qiladi. O'tgan yilda qishga uydan quvib yubordi. Mani olimga turdi, o'zimiz oddiy kadidan ana qilsakan bir 5000 10000 so'm pul topib borib bergan. O'sha olib kelgan deb adini ovqat ham qilib berdik. Shey qaradi. Vaqtida Rossiyaga borishlab $1000 pul jo'natdim. Siz pul jo'natdingiz? Ha. Aha. Hayli mendan ishlaganini ana qildim, kelmadi. Telefon nomer bor. Agar ana qilsangni telefon qilib gaplashsangim bu farqi yo'q. Uy kimning nomida? Uy hech kimning nomida emas edi. 2018 yil xalq qabulxonasiga arzamdan chiqqandan keyin meni nomimga kadastr qilinib, hozir egalik huquqi berilgan. Siz egalik huquqi sizdami? Egalik huquqi endi mana shu onamdan keyin chiqadi deyapti. Hali chiqmagan lekin. Yo'q, hali chiqqani yo'q. Tushunarli. Xo'p, dadangiz bilan yoki akangiz bilan o'tirib, masalan, hal qilishga, muammoni yechimini topishga harakat qildingizmi? Harakat qildim. U qishloq anavlarini chaqirdim. Keldi ular ham. Ular ham gapirdi. U qishloqda oqsoqollari keldi, gapirdi. Asi sen yeni balasın, keçirim söyle dedi. Maitim ayıbım da mı, keçirim söyleşke dedi. Siz 4 marotaba ajrashganligingiz haqida ma'lumot berdingizda. Sababi faqat dadangizni tasdiqlarimi bu kelindan norozi bo'lganlari uchun nikohingiz bekor qilindimi yoki boshqa masalalar ham bormidi? Masalan, sog'lig'ingiz jihatdan yoki kelishmasligingiz jihatidan? Yo'q. Faqat dadangizlarning aytganlarini qilib ajrashgansiz. Endi 5-inchisi bilan ham ajrash debdilar. Sabab ajrashmasam uydan chiq deb ana qilib keldi boshiga. Kechirasiz, necha yoshdasiz? 37. 37 yoshdasiz. 37 yoshda sizga ichsa borginda 9 qavatli uyni 9-inchi qavatidan o'zingni tomdan tashagin deysa tashaysizmi? Yo, tashlamayman. Nimaga unaqada shunchaki ajrashgin deysiz, ajrashib ketasiz, boshqasiga uylangin. Xudo rozi, Xudo rozi degan. Ayollar o'yinchoqmi bu yerda? 4 ta ayolni umri bunda olganda siz bilan yashab, dadangizga yoqmagani uchun ketishi. Balki muammo bo'tdi umuman boshqa narsadir. Gap aynan ayollarda, kelinlarda emas, muammo balki aynan o'zingizdadir. Endi buni otalariga savol bersak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Bu masalada otalariga nima uchun kelin yo'q? Men u oilaviy manoviy emas, men berga uy masalasi. Uy masalasi bo'yicha. Bu oilaviy masala, u kerak emas. Uy masalasi bu. Yo'q, balki bir-biriga uzviy bog'liq bo'lishi mumkin degan ma'noda. Hech qanday yo'q. Demak, faqat aka-uka o'rtaylarda uy masalasi. Uy masalasi bo'lyapti. Kechirasiz. Birinchidan, biz sizga uy olib bermaymiz. Ikkinchidan, muammo uy bilan bog'liq, lekin o'sha demak, otangiz kelin xizmatini qilmasa uydan haydayman deyapti. Siz tinch o'sha uyda yasha olmasligingizni sababi ayollarga taqalyapti sizning murojaatingizda. Yo'q, men uyim Adina bo'lsa, joyim Adina bo'lsa, arada bir 500 400 metr joy bo'lsa men o'zim yerga bir jarjurlarni ana qilib, tekislab, toshqalab, chimqalab bir ol sotiq yer ochdim. 10 yildan beri yashayapman. Qanday nima qilishim kerak? 70 sotiq hovlisi bor. Tog'da 2 gektar joyi bor. O'zingiz uyingiz bo'lsa, nima uchun sizni haydashyapti o'tdan? Uy meniki deb. Qonuniki. Qonuni hech kimniki emas uy. Hozir egalik huquqi chiqish kerak, o'shanga ana bo'lyapti. Harakat qilib qonuniy qilib oling. Hayot uchun kurashing. Hech kim sizga tayyor olib bermaydi-ku. To'g'ri, mana bu viloyat hokimiyatiga arzamdan chiqamiz, rayonga chiqamiz. Prokuraturalarga ham arzamdan chiqdik. Tushunarli, vaziyatni yanada aniqlik kiritish uchun bir tomonni, demak, muammosini asosliroq o'rganish uchun keling hozir studiyamizga murojaatchimizning ayollari Zebo Hamroyevani taklif qilamiz, chunki ularning ham bugungi holat bo'yicha fikr munosabati bor. Marhamat, Zebo Hamroyeva studiyaga.
İnsan sog'lom payti o'z tanasi haqida qayg'urmaydi va avaylamaydi. Kasallik paydo bo'lib, unga hujum qilgan vaqt turli xil muolajalar qilishni boshlaydi. 63 yoshli qahramonimiz Mastura opa ham bir necha oy osteoartritdan aziyat chekkan. Beldagi achishishlar, qon bosimi va varikoz, yuqori vazn hamda harakatdagi og'irlik Mastura opani bezovta qilgan. Shifokorlar yozgan davolanish muolajalarini oldi va unga qo'shimcha tarzda Nutva kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan bo'g'im kasalliklarga malham bo'luvchi mahsulotni iste'mol qildi. Hozirda yuqorida aytib o'tilgan hastalıklar yengillashgan hamda yurish, o'tirib turishda qiyinchilik deyarli yo'q. Nutva mahsulotini iste'mol qilib, sog'lig'ida o'zgarish sezgan hamyurtlarimizning suhbatini Nutva kompaniyasining YouTube'dagi rasmiy sahifasida tomosha qilishingiz mumkin. Nutva kompleks: koksartroz, son chanoq yemirilishi, gonartroz, tizza yemirilishi, poliartrit, bo'g'im yallig'lanishi, osteoporoz, suyak mo'rtlashishi kabi kasalliklarni davolashda qo'shimcha yordamchi bo'la oladi. Turmush o'rtog'ingiz sog'lig'lari bilan bog'liq hech qanday muammo bo'lmaganmi shu kungacha yashagan yilda? Yo'q, yo'q, hech qanaqa muammo bo'lmagan. Qanchadan buyon birga? 4 yil, 5-chi yil ketyapti. O'zaro farzandlaringiz bor? Bor. Nechta? Bitta bo'ldi, nobud bo'ldi. Bitta bu, aha, nobud bo'ldi. Bordi vasku. Nobud bo'ldi. Bitta bor edi. Demak, yo'q ekan, to'g'rimi? Hozir kunda yo'q. Hozirgi kunda yo'q. Qanday tashxis qo'yishdi? Shifokorlar nobud bo'lganiga nima deyshti? Nimadan? Virus tufayli. Virus. Tushunarli. Yana bir savol, demak, murojaatchimizga bizdagi ma'lumotlarga ko'ra Zikriyo Hamroyev ruhiy kasalliklar shifoxonasida ham bo'lgan ekansiz. Rostmi shu? Yo'q. Bu yolg'on. Uy-joy masalasini olib anaqlabdi. Uy-joy olish uchun pul bilanmi, pora bilanmi, doktor bilan gaplashib, jinnixonaga tiqtirib, meni onamning uyiga jinnatyapti. Tushunarli. Sizgacha turmush o'rtog'ingiz 4 ta ayol bilan yashagandan xabaringiz bor? Yo'q. U qonuniy xotin qilmagan uni. Sizni qonuniy nikoh qildilarmi? Qonuni fahadayo bo'limidan hujjat oldinglarmi? Hujjat oldik, to'y tomosha bilan. Mani shunday nima qildi? U 4 ta uni unday qilgani yo'q. Shunday. Tushunarli. Sizgacha bo'lgan ayollar bilan har qanaqa vaziyatda ham yashaganlar. Bu fakt va u yoqda ularni ketishiga asosiy sabab otani rozi qilinmaganlikda deyilyapti. Mana yuqorida ota rozi, xudo rozi dedilar. Demak, siz 5-chi ayollarsiz va siz rozi qilishingiz kerak edi. Nima bo'ldi? Muammo nimadan boshlandi? Nimaga siz ularni ko'ngillarini bir ko'tarib rozi qila olmadingizmi shunda? Rozi qila oldim. Xo'p. Men o'zimda otamda o'lib ketgan otam, ota mehriga to'yganim yo'q. Shu duosini olay, shu qari boboyni nimasini nima qilay deb oyoqlargacha o'qolib, oyoqlarimni yuvib, o'zim kadidan somsa pishirsam, issiqqina hech bo'lmasa 4 donagina gram go'sh olib kelaman, 20 minglik, 15 minglik. O'zimiz unday sharoitimiz yaxshi emas. Shu boboyni og'ziga tutsam, zora meni nima qilaman? Qabul qilsa. Qabul qilsa. Ko'ngliga yo'l topish uchun juda ko'p harakat qildim. Nima bo'ldi? Muammo nimada? Muammo faqat uy qo'ysindiki. Ikki nevarasi bor. Bittasi Davlatbekniki, bittasi Davronbekniki. Sizlar chiqinglar uydan. Bo'shatinglar uydi deydi. Mana qaynakam urib tashladi. Nimaga? O'zimda yashab turgan hovlimizdan, endi o'zimniki emas-u, yashab turgan hovlimdan o'zimda mollarimni, undiklarimni quvib chiqaraverdi. Chiq deydi. Mollaringni ham chiq deydi, o'zingni ham nima qil deydi. Bu yerda qarangni ko'rmaydi deydi. Agar nima qilyapman desang deydi, ikki xalta go'sh qilaman degin, hayb oboratgan yerga oborib tashlayman dedi. O'sha quvib chiqarishlariga nima sabab bo'ldi? Uyda ovqat qilib, yaxshi kelin bo'lib o'tirganingizda o'zlaridan o'zlari kelib urushibsiz bilan siz hayda bordilarmi? Yoki nimadir bo'ldimi sabab? Yo'q, bizlar yaxshi nimada chiqqan edik, ko'chirdi. Kelinchak bo'lib tushdim, 40 kundan keyin o'zlarining xohishi bilan tepaga chiqdik. Arada bitta katta ko'cha bor, mashina o'tayotgan. Ularning hovlisiga nima o'zimda nimam ruzg'arimga qo'ymayapti. Mana shu siz chiqqan uyni akangiz qurganmilar yoki akangiz bilan birga qurganmiz turmush o'rtog'laringizga? O'rtalqa qurilgan uy. Ha, o'shaning uchun talash bo'lyapti ekan. Hali kichkina bolalarni o'ylab bugungi kunda buloq bo'lyapti. O'rtalqa qurilgan. Uyi kattaligi qanday? Uyi kattaligi qanday? 3 xonali. 3 xonali. Nechi sotiq? O yekin yekatgan joyi hozir kunda 6 sotiq yekin yekatgan joy bor. Uni umumiy maydoni 6 sotiq, to'g'rimi? Ha. Xo'p, 6 sotiq maydoni nechta o'g'il sizlar oilada? 2 ta o'g'il. 2 ta o'g'il 6 sotiqli joyni 2 ta o'g'il bo'lisha olmayapsizlarmi shunda? Ularning o'zining 70 sotiq hovlisi bor. Xo'p. 50 sotiq yekin yekatgan yer maydoni.
Ben onu aldım bilmezdim. Kadastrga borib o'lchatdim. Kompyuter orqali o'lchadi. Nimaga bir on uy joyini o'lchatdingiz? Otamnikini o'lchatdim. Bu otangizniki edi. Ha. Aha. 70 sotiq chiqdi. 20 sotiq uvatlar bo'lyapti. 50 sotiq yekin yekotgan maydoni. Tushunmadim. Shunda sizning otangizni ota meros hovlisi bor edi. Bu hovlida sizni akangiz qoldi. Ha. Xo'p, endi siz o'zingiz uy qurdingiz. Endi bu uyga boshqalar ham egalik qilmoq, tushunaqami? Ha. Nimaga siz qo'y beryapsiz? Chimam. Nimaga siz innamni bo'shatib beryapsiz? Ha, bo'shatmay janjal bo'ladi, shu uchun hokimiyatlarga chiqdim, boshqa joyga chiqdim. Siz aytdingiz, mana xonadonni aka-uka birga qurgansizlar va hozir o'zimni nomimga rasmiylashtiryapman dedingiz. Akangiz bunda rozimilar? Birga qurgan ekansizlar. Yo, ularni nazarda sizlar shunchaki kirib olgan, egalik qilayotgandek ko'rinib qolayotgandirsizlar balkim. O'z rozilchiligimdan chiqqanman. Men o'z rozilchiligimdan chiqqandim. Erga yer yo'q edi. 2 sotiq yer bor edi, u ham selxona bo'lib toshdan qum toshdan to'lib qolgan edi. Mashinam o'zim keling, vaziyat biroz chigal va biz biroz tushunmayapmiz. Shuning uchun ham ikkinchi tomonni taklif qilganimiz yaxshi va ulardan ham haqiqatlarni eshitib vaziyatga oydinlik kiritamiz. Murojaatchimizning akalari Qo'ysinboy Hamroyevni taklif qilamiz. Marhamat. Qo'ysinboy aka, mening YouTube telekanaliga xush kelibsiz. Vaziyatni eshitdingiz. Sizning munosabatingiz. Demak, 6 sotiq uyga ko'chib ketganliklarini aytishyapti. Undan tashqari otangizni 70 sotiqmi hovullar borligi haqida gapiryapti. Bu qay darajada haqiqat va umuman muammo nimadan boshlandi? Bir boshdan. Ruhiy kasalligi bor buni. Ruhiy kasalligi bor. Ha. Aha. Uchitga turadi. Uchitda turadi. Uchitda turadi. Endi bu hozir nima deyotganim o'zi tushunmaydi. Aha. Nima deyotganim o'zi yaxshi bilmaydi buni. Sizda hujjat bormi haqiqatan ham ruhiy kasalliklar haqida? Men sizga shu hujjatni tashlab beraman. Mana hozir otam kelgan, bu har bir 10 yil vaqtda olinadi. Aha. Men otam ham yerda, hozir mana so'rasangiz biladi. Hozir hammasi mana oydin biladi berga. Bu ruhiy kasallikka turishiga hujjati ham bor, bu pensiya ham oladimi so'rasangiz ham aytadi. Bu ruhiy kasalligi to'g'risida. Endi yer joy masalasiga kelsak, u uyni haqiqatdan 2008 yil qurganman. Uni murojaat qilganmiz. Paxsasi faqat hashar. Faqat paxsasi hashar. O'shanga ham aroqdan ancha uzoq yerga satirlab suv tashib bo'lmaydi. Endi arindek birovdan motor olib kelib ishlatganman. O'sha imoratni ham man qilganman. O'sha mani xo'jaligimda o'sha yer maydoni, foydalanib bo'linayotgani qancha, hammasi yozilgan turibdi. Men buni dahbud tashlab bering deganiga men tashlab berganman. Birovlarga men tashlab berganman. Ruhiy kasallar shifoxonasida siz ro'yxatdan o'tganingizni aytib o'tyaptilar-da, yuqorida biron bir kasallik bo'yicha shikoyatingiz bormi? Mutaxassisga murojaat qilganmisizlar, diagnoz tashxis qo'yilganmisizmi? Yo'q deb javob berdingiz. Mana o'zini xotini ham, mana o'zini xotini ham. Hozir mana savol berildi, javob berilgani yo'q. Jiddiy savol berildi. Tashxis qo'yilganmi? Qaysi toifa? Va umuman haqiqatan ham qandaydir bir davolanib turasizmi? Haydarjida haqiqat. Men sizga boy savol berganimni siz aytdingizki, hammasi yolg'on dedingiz. Avariya bo'lib pensiyaga chiqqanman. Ruhiy kasal emas. Xo'p, davom eting. Mana buni mana otini ham, o'zini ham olib borib topshirgan keldi bir sira. Mana xotini. Buni men sizga kerak bo'lsa isbotlab beraman. Endi buni hozir amakim biladi. Buni podchosi biladi, mana kelinni podchosi biladi. Amakim. Shuni aytib kelib oldirib borib topshirgan keldi, uchastkavoyni chaqirib, uchastkavoy bilan olib borib topshirib keldi. Chunki yuqorida ukangiz xotinlarim bilan ajrashishimga sabab otam. Chunki demak kelinlar otamni rozi qila olmagan. Ota rozi, xudo rozi, shuning uchun ularga ruxsat berdim degan fikrni bildirdilar. Buni ruhiy kasallik to'g'risida ketgan ko'pi. Bir xil ayolni ko'chadan topib keldi. Men o'zim o'shani ushlayapman. O'zini Rossiyaga ketdi. Shu bilan ketgan bo'lsa, aradan 2 kun o'tdi, men ushlab oldim-da o'zini qaytarib chaqiryapman. Bu 5 marta o'ylangan. Men 5 darsdan har bitta manasini bizga o'tiga kirib olib kelardik. Endi hozir mana gaplab ko'rsangizlar, endi dokumenti yo'q deganda gapda bu ham bittasi munora qo'ysa, bittasi munora qo'ysa, hayot bo'ladi. Tushunarli.
ruhiyatlarda qanaqadir kasalliklar bo'lsa yoki o'zlarini noto'g'ri his qotgan bo'lsalar, bunda albattaki atrofdagilarning ham ta'siri bor. Xususan sizni va otangizni ham. Xo'p, bu degani ko'chaga haydash kerak jigarini degani emas-ku. Siz aka sifatida ukingizni qo'llab-quvvatlab nima qildingiz? Men buni qo'llab-quvvatlab nima qildim? Shu paytgacha o'sha uyga turdim. Men buni ketam deganim yo'q edim, boshqa deganim yo'q edim. Bo'ydi, soxta ta'sir qil hamsaga sotibdi. Sotibdimi? Ha, hamsaga 20 ming debdi. Buni ham menga aytdi. Aleni otamay topdi, bu dedi. O'zini kallasiga kelmaydi bu. Bu galanku, buni xotini qilibdi. Sen chiq, uyingga chiqqin, mening ikkita sag'irim bor. İkkita nevaram bor, sag'irim bor, olib kelaman dedi. Bu uydan chiqarish to'g'risida men sizga ham arza qildim. Sud hovli sizniki. Mana onalaringizga, ko'chaligingizga ham yozilgan hamma narsasi daftarda sizniki. Hovli sizniki, faqat uyingiz kadastrda yo'q uchun qaytardi, kadastr qilib keling dedi. Kadastrga borsa kadastr Toshkentdan qaror chiqsa Qoram, shu qaror chiqqan kun qoram. Asbobga Demak, uyni sotmoqchi bo'lganligi uchun bo'shatib qo'ydingizlar-da, to'g'rimi? Ha, yo'q, endi hozir men o'zim ko'chib chiqishim kerak endi uyga. Nega sizning joylaringiz ko'p ekan? Ukingiz gapi bo'yicha. Ha? Ukingiz gapi bo'yicha sizning joylaringiz ko'p ekan, yerlaringiz bor ekan-ku o'zingizga yetarli. Ayo, u dadam, men dadamga qarab turdim. Bu xotinlarimiz ketaverdi, boy qolib ketdi. Men u yerga men turardim yuqoriga. Voy och qolib ketdi. Bu xotinimdan 2 kun qishda bir hafta otasinikam ko'chaga ham qayerga yuradi. Shu xotinning otasini ketadimi, onasini ketadimi deb qayerga yuradi. Voy och qolib ketdi, sovuqqa qolib ketdi. Iloj bo'lmadi. Qaratdim o'zi. Endi sizga yana bitta savol. Uy kimning nomida hozirda? Uy hozir hech kimning nomida emas. Faqat hovli mening nomiga. Men bordim, aytdim. Qaysi hovli? Ota hovli sizning nomingizdami? Mani o'zim hovlim Addin xo'jalik daftariga ko'rsatib qo'yibdi, hammasini belgilab qo'yibdi. Xo'p, sizga alohida, otingizga alohida. Buni o'zi sotib, demak, boshqa bir manzildan uy olishmoqchidir. Buni xotinining uyi bor. Kim uyi? Xotinining uyi bor. O'zini xotinining uyi bor. Xo'p, onasining hovlisidan buni xotinining uyi bor. Bular shaqa ketmoqchi. O'zi yuklarini yerini olib borib, sirajining qo'liga tiqib, yuklarining yarmini aytaman, bozi pochchasi bilan ortib olib borib qo'yuvdi uyga, kelish kerak edi. Xo'p, siz u odam ish chiqib qoldi. Nevarasim mazasi o'rgan kela olmadi. Xo'p, bitta savolim bor-da. Mayli, xotinlarining boshqa uyi bor ekanmi? 5 ta uyi bormi? Bitta uyi bormi? U yoqqa ketishmoqchimi? Uyni sotib, chet elga ishlagani ketishmoqchimi yoki yana boshqa kattaroq uy olib qo'yib ijaraga berishmoqchimi? Buning ahamiyati yo'q. Bu ularga ajratilgan uy o'zligi bilishadi nima qilishligisini agar sog'lom fikrlayotgan bo'lsalar. Siz yuqorida aytib o'tgan ningizdek, ya'ni kasallikka to'xtalib o'tdingiz. Undan tashqari, masalan, ruhiy kasallar shifoxonasida tashxis qo'yishdan oldin, masalan, giyohvand moddalar bilan qiziqish yoki boshqa yana bir illatlar bo'lganmi? Dadangizning jahllari chiqib, shu uyni ham sotib pulini yo'q qiladi degan bitta fikrlari bormi? Shunga oydinlik kiritib keting. Bunaqa narsa bo'lmasa, bularni o'zini uyi o'zi biladi nima qilishni. Xolisi sotadi, xolisi yashaydi, to'g'ri. Yo, uy, uy uydim men qilgan bo'lsam, hovli joy menda bo'lsa, u qanday sotadi? A, sizning uyingiz. Bir minutda endi. Savol bering, qani kimga paxsaga hasharga boribdi? Yoki shuvog'ni kim qildi? Rossiyadan pul jo'natib siz qurgansiz, to'g'rimi? Uyingiz qurgansiz. Mana hozir kim o'rgandi? Yer kimniki? Yer otamning. Katalogda kim qildi? Shularni bir savolini bering. Montajini kim qildi? Mana eshitvapsiz. Yerda eshik ramka, eshik ramkani bitta, ikkita eshik qo'ygan. Ikkita eshik qo'ygan. Patologini bitta uyli patologini men ko'chib chiqqan paytim 2009-yil ko'chib chiqdim. Yer kimniki yer? Siz sotib olganmisiz yerni? Bulla sotib olganmi yoki adingizdan qolganmi? Yer otamning ikkita hovlisi bor edi. Mana hozir otam keladi, so'rang, dadamning nomiga ikkita hovli bor. Uzr. Agar men to'g'ri tushungan bo'lsam, mana bu nizolashayotgan yer joy sizga ajratilgan tomorqa tariqasida. Tomorqa sifatida ajratilgan. O'sha uy joyiga yerga uy joy ko'tarilgan 3ta xona. Bu ukangiz 3-4 marta uylanib, xotinlar bilan ketib kelib yurganligi uchun otangizga qarash kerib borib, siz otangiz uyiga chiqib ketgansiz. Otam uyiga tushib ketdi. To'g'rimi? Tushib ketgansiz. Sheva degan biroz ko'pchilik tushunmayapti bu narsani. A sizga tegishli bo'lgan uyda qaysidir ma'noda, tomorqa ajratish to'g'risidagi masala qarorlik sizga tegishli bo'lgan joyga ukangiz kirib, patologini qilib, eshiklarini qo'yib, o'sha yerda yashagan. Ha. To'g'ri tushungan bo'lsam. Endi
siz o uşa uydan ukeyizi koçur var mahsus umuman sebep ukeyiz uşa cahide koçunluğa 20 milyonga satı var mahsus. 20 bin dolarga satı mahsus. 20 bin dolarga satı mahsus bugün. Bunu işitip siz koçur var mahsus bunu. Ha yeni özüm çıkam ben dadan çık dedi. Muamma şu mu? Ha muamma şu dadam ayı toptu ben. Benim yağını çıkıya karıp soru cevap kılıydı. Çünarlı. Kendimiz ettiler ki ake gelip bana urdular. Ve bana tahdit kıladılar. Yani bu mayli belki o kez bilen gelişip çıkar var şu yollarını kılarsa ayak şunu uğraş. Onge tahdit kılış kançalı sizge doğru da böylesin. Şimdi ben özümle uyumda yeni çıkışım gerek. Şimdi kohlaysa dadam kohlasa. Özünü alıp alıp şu yaşasınlar. Hani o kezle uyuyu satmasalar. Ayol bilen yaşasalar şu uyu ap koymayız mı? Bu o kez bu. Yok ben özüm uyumda çıkamam. Başka ilacım yok. Ne yapayım süt diye mi etken mi? Kirli müracaat. Kim ne madur teşkeri? Ha, çıkama. Koğlasın, koğlasın dadam halka çıksın. Bunu dadam halkladı, bu mahal kımıyım mı? Bu mesele de sile sütke müracaat kıyken sile doğru mu? Tabii. Sütte kararını ağırken sile. Sütte kararını yette sayılmakin dedim. Ben ötken günü var oldu. Yolgan, yolgan, süt kararı... Ne gezi satmakçısız uyuyun? Ne bizi bitti oturuşumuza da? Ne gezi satmakçısız uyuyun? Ne gezi satmakçısız uyuyun? Derken oturuşun maksat... Sizam otoyuzu uyuyge kaçsız bu muydu mu? Uysuz kogandan kore. O 70-70 cahibi uyuşerge yegali kılı oturuyorsun. 30 kalte yanına kalktım, 26 kalte yanına kalktım da hamçayla gapırat, man bari bir donasın, sonra söyleganım yok. Yok o uşa kaltaladan bitirdim bizim, 30 kalte yanına söyleganım yok. Uyuma madine, cayma madine. Bula yeni bahane kılattı. Uyudu satasan, halını satasan. Hap, geliyle hazır stüdyomuzge. Demek ki müracaatçımızın ataları ve apalarını teklif kılamız. Umide Hamroyeva ve Mahmud Hamroyev. Ularının ham bugünkü vaziyet boyunca fikir mülahazaları var. Eşitemiz ve hakikat kim tomonidaken ligini bilişke hareket kılamız. Gelecekke hoş gelipsiz. Alfraganus Universiteti bilan mustaqil hayotga poydevor quring. Bu yerda siz o'zingizni anglaysiz, ilmga qiziqishingiz esa doimgidan da ortadi. O'tmish hamda kelajak bilim va tajribalari hayot yo'lingizni yoritib boradi. Nega aynan Alfraganus Universiteti? Bu shunchaki ta'lim jarayoni emas, ilm olishga interaktiv yondashuv va samarali o'zlashtirish amaliyoti. Orzuingiz professional IT mutaxassisi bo'lishmi? Bank va iqtisodiyot, mehmonxona va turizm, shuningdek tibbiyot yo'nalishlarida tahsil olib, o'z o'rningizni topmoqchimisiz? Alfraganus Universiteti bir qancha xalqaro ta'lim muassasalari bilan yaqin hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Bu degani xalqaro ta'lim standartlari sharqona ilmlar bilan uyg'unlashadi. Alfraganus Universitetida ilmlilar jamoasi yangi avlodga katta meros ulashadi. Bu esa mamlakat imijini yanada yuksaltiruvchi malakali kadrlar armiyasiga katta hissa. Nufuzli korxonalarda amaliyotlar, ilmiy tajribalar va ulamolarga munosib yangi kashfiyotlar maydoni bu. Dunyoning qaysi nuqtasidan ekanligingiz muhim emas. Bu rivojlanishingiz uchun to'siq bo'la olmaydi. Yangi o'quv yiliga ulguring. Ilmlilar safida bo'ling. Tuyg'ularingizga ishoning va harakatga kirishing. Salom kelajak. Alfraganus Universiteti. Alfraganus zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Assalomu alaykum. Marhamat, keling Mahmud ota, biz sizni juda qattiq ovora qilib qo'ydik. Ming bor uzr, lekin sizsiz biz bu masalan hech ham yechimini topa olmasdik, shuning uchun juda ham keraksiz. Nima bo'ldi bu o'g'illaringiz o'rtasida qorimush yotganga o'xshayapti? Bularda shunday bu haligi bo'lib qolgani. Bu ana bu. Onadan onasi qazoqgan vaqtiga 7 yoshga edi. 30 yil bo'ldi onasini ketganiga. Şunları ben şu beşte onadan kollu. Şunları üçün ben başka halike kımadım. Öyle anı bilirse halike kımadım ki her görele bir tatı hop gelir.
ne normalin çıktı, ne taşladık. Bu ana şundan kayıp okuduk, odam böyle. Hani yürütüske, hani kolejge koydum, bunu bitirip geldi. Şuraya 18 yaşı, 20 yaşı evlendirdim. Bunu vamayman dedi, bari uzak hayırdan bana bu. Çınarlı, oğlis Türk'te ayağını kuzat var yani ki, sebepçi size kendisi size razı kılışam yaptı. Şu rast mı? Yok, bunlar yalvan yaptılar. Bunların özü köçeden tavuk geliyordu, kaydıp köçede kaydı. Bittesinin tavuk geldi, ben bu şeyleri bana bunu çıkarken dedim. Uykılıp bunu çıkarken dedim, havuk havuk. Kadının bana ikilası şiridir diye bir işitken bu sanmış. Yanlarıkta şiridir degen joy var. Şirge seliske karaydı. Şirge köçü geldi, bir ilo şir gördü. Son böyle bir yukarıdan aramız bir 500 metre bu. Başaları gelin, keç kurunuyor, ertelap bir kasa avukat alıp, bir de alo görerek alo alıp geladı. Bana ayıttı beni bu münan bana ki bu maydı yine. Kelin paske düşüp gelin bana karayla dedi. Bana hep bunlar geldi. Bunlar son paske düşürdüm. İnlemeyi dur. Sana kim alıkı verdi? Sen bu invalid. Bu cinnokhanadan hali ruhiyatı var. İnlemeyi dur. Çınarlı, endi karendi. Bitten arsın. Ma bada siz tamamen. Ben oldum, mahten aldım. Otam kışlağıdı, en katta mülasıdı, mahten aldım. Hazır ol kılaman ota deyişti. Ben ahol, yalgan kapırı götürdü. Ben rastaya gittiğimden ki, bana şu ahollu böldü. Otamda ol kılaman dediniz mi hazır? Oldun, havas kılardım. Hazır ol kılaman dediniz mi? Hazır ota deyişti, emni ona bulup kaldı. Kaytarı... Bana köşe sarsan bulur mu? Bana şirketçe bulur mu? Otam deyişti, ol kılaman hazır dediniz mi? Gördünüz mü? Bana yakamdan uçlap sudraydı. Sudra vurdu, bana kaç son bir tek. Buramın kolumla tayağım, 2 Mart'ta tayağımı kolumdan olup sindirdi. Bunu kanlı odan yani, bana oğul... Siz hazı korsatığı başıda ata razı, hıda razı dediniz de, şimdi hazır yine ne de yapsınız? Ya şu gün kaçta şunu ne kıldım? Ne kılışım gerek? Ben sana kılığını yapıp vereyim. Bu cinnokhanadan ruhiyatı duradı. İkinci grubu Nogron deyip, alık pensiyaya mı oladı bu? Şuna, hani yine karanki, kayıp çapılıp geldi, 2 yıl, 3 yıl yok olup getip geldi. Bana kaz zor dedi, Rusya'dan dedi, mahpulye var. Bitti ayalıdan ikide balası vardı. 1600 dolar geldi. Uşa balaları yedirdi. Uçurdu. Uçura vazinle. Halikiden uşa balları verdim, balları yedi. Yine bana kaz zor kıladım yey. Yakamdan uçulup sızıraydım yey. Ben bunu kendi kamalı kendime bilsem. Nema bilsem alamını götürüp, uyuyu götürgen deyip koydum. Bunu sotaman deyip, kadastır kılığa gönlüğe kadastırdı kim birgen. Bu aklı zayıf bilsem buna. Buna kadastır alay kılıp verip, buna ahvalı şu melek ver olsun. Hap, Çınarlı, katta rahmet sizge kanı size iştiğili için. Bu ikilersen bizimle okamda. İkoyum asan, ikoyum cigarım. Burası yamansam burası ağrıydı, bu kulum, çiçi turnağı açısı dedik ki. Ben bir de hazır, şu vakitçe anlamak geldim, katlık ağrın yanım. Ülken bana şu avariye bugünden beri, özüm benziği yatıp davalatırken ben, bu sözürge bir kop, ruhan yapırken kapını özü bilmeydi. Özüm yatkızıp, özüm davalatıp, adamla bir kapırtma kılıp, hatırasını yok attı neçi vakit. Anam, şehir şifakhanası yatıp çıkan yer bakırı geldi. Bunu grupadan kogazı bu. İçimde pisik benziği yatkızıp davalatken bize. Bana hatını abergenden kiyinem, hatını bir tasakırsa, hatını çakırıp, akalarını obarıp, afalarını çakırıp, cinnikini obarıp yatkızı. Yolgan! Üyücey üçün, ben bu akeniz bilen, kalak sapkır. Degen, ne bakıldı? Mini otu yüzge kapşırdı, kalak bunu yaka cüneltti. Kalak sapkır. Yolgan yapırmak. Bana hazır sizlere ispat mısın? Mahalle uçaz kovayı var. Uçup dur, ben kapırıyorum ki bir mül kapırsa. Salan cim bile işitti ama. Mahallakom ne uçak koydum, nasıl bu mesela? Telefon numaraları bu, misal ayıca yorulak kırdı şu için. Uçak koydum telefon kılıp şu çakırgan akbası bile. Ana uçak koyduğa ulan sayın buladı. Uçak koyduğa çakırıp, uçak koyduğa cindokhanadan numaranı çakırıp, uçak koyduğa kilip bunu. Bana telefon kılıp uçak koyduğa. Keliniz dedi, ukanınız dedi, cindokhanada topşire yaptı dedi. Buna telefon kılıp, kayga barasan. Ketemin yaşamayayım mı? Uçak koyduğa gittim, kay. İri ürgen mesela, irin cüvent var ne bu yüge kalsın.
bu yaşamayman, uçaskoya ayta, apa yaşamayman ise bize bunu dedi. Kırdı, mecburla uyuyla koyup yetişmemiz yok dedi. Katta rahmet vaziyeti ilan etkindik biz. Şu orunda hazır. Dedemle uğruşkayım bu arada da malum, bu yapacağım. Malum, şu orunda mutakhaş sıfatı, psikoterapiyat sıfatı vaziyette azgini tahlil kılıp çün türbeşke hareket kılamam. Bu yigitni haqiqatan sizni tilizbayotganda sudurga tibbiyot tili bilan epilepsiya tashxisi qo'yilgan bo'lishi mumkin. Bu holat travmadan keyin kuzatiladi. Lekin qanchalik ko'p xurujlar bo'ladigan bo'lsa, bu ruhiyatda ham o'zgarish beradi. Odatda tashqi ko'rinishiga qarab ozgina ruhiy o'zgarishlar borligini ko'rish mumkin. Aynan ruhiy o'zgarish bor odam u o'zini qarorlarida noturg'un bo'lib qoladi, beqaror bo'lib qoladi. Unaqa odamlarni boshqarish juda ham oson. Hozirgi munosabatda turmush o'rtoqlari tomonidan ozgina ta'ziqmi, manipulyatsiyami belgilarini ko'rayapman. Misol uchun turmush o'rtog'i sizga yaxshi gapirgan paytlari, unga ko'proq bo'ysunib, yomon gapirgan payti un bilan urushib, keskin munosabat o'zgarishlari bo'lganmi? Ya'ni hammasi yaxshi bo'lganmi? Hammasi yaxshi bo'lgan. Ha, hozirgacha yaxshi. Otalarning, opalarning so'zlariga qaraganda, ko'chadagi ayollarni olib kelgan degan holatlarni ham aynan shun bilan tushuntirish mumkin. Tushunarli. Ana endi sizga savol bermoqchiman. Bizning studiyamizga muammoni hal qilish uchun keldingizmi? Yoki janjal qilish uchunmi? Muammoni hal qilish uchun keldim. Agarda muammoni hal qilmoqchi bo'lsangiz, munosabatni chiroyli to'g'rilash kerak. Ha, bo'lishi mumkin. Bungacha siz qanaqadir xato kamchiliklarga yo'l qo'ygan bo'lishingiz mumkin. Ha, qattadir otangizni xafa qilgan bo'lishingiz mumkin, dillari og'rigan bo'lishi mumkin. Lekin bundan keyin mana shu muammo yechimini topishi uchun va sizga hayotingiz baxtli davom etishi uchun bugun bu yerda siz yarashishingiz kerak, urushingiz emas. Xo'p, urushsangiz, siz xohlamasangiz yarashishi, bu yer tomon xohlamasa, bizning qo'limizdan nima keladi? Biz sizga uy, marhamat soting deb turib ruxsat bera olmaymiz. Men sotishim emas, erga men sotishim, yer tosh qalab, chim qalab yer ochamanmi? 20 ming AQSh dollariga sotmoqchi bo'pti qo'shniga, hamsoyaga dedilar. Bunga nima deysiz? Yo'q, men buni 3 kun oldin eshitdim. Sababi molining Shokir degan odam aytdi. Sen dedi molingni Alisherga dedi sotibsan dedi. Nima dedim? Men kecha dedim molim bor, ko'rib keldim tog'da dedim. Ha, 25 millionga molingni sotibsan dedi. Uyingni dedi olib borib Tolqa sotsan, 20 mingga debsan dedi. Men aytdim, "A, Tolq Rossiyada bo'lsa" dedim. Mani molim olimda bo'lsa dedim. Keyin molimni sotaman dedim. Xudoga shukr, molim olimda. Mani hovlim joyimga dedim, tosh qalab, chim qalab yer ochib, yekin yuribman dedim. Tushunarli. Hozir siz shu yashab turgan uyingizdan bular haydashyapti, to'g'rimi? Ha. Lekin eshiting, lekin sizga o'ringa o'rin borib, otangizni oldida yashang deyishyapti-ku. Bahona u, ertagu. Yo, nima farqi bor? O'tda yashaysizmi, bu yerda yashaysizmi, nima aloqasi bor sizga? O'zimni men sizga gaplashmayman. O'zimni shuncha qilgan mehnatini tashlamay ketdim. Undan oldin nima dedingiz? Ota rozi, Xudo rozi dedingiz. Men shuncha ota rozi, Xudo rozi deb mana shu kungacha kelib o'tiribman. Bu sizdagi holat. Bitta gapini olmayin, bo'l, men yoshim 37 ga kirdi. Bu aytu xotinim dedi, malaga emas, dadamga dedi. Qilmaydi dedi. Nima uchun dedim? Yangam qilsin. Yangam 10 yildan beri qilgan, seni xotining yangi kelin qilsin. Mana o'ziga ham aytganman, dadamni rozi qilsang, men seni boshingga ko'taraman deb. Ishonsangiz, dadamni daji sovuqqa tashlab pasirg'amga ketishib qolgan. Dadam sovuqda men g'ormansiz olib kelib 20 kun o'tpasham olib ketgan, qarovsiz qolgan bobay. Dadam uyni orqasi bilan aytdi-ku, xo'jaligida bir 5-6 yangoq ekandik, qurigan. Qurigan yo'q, olov yoqib, hovlida olov yoqib. Pasarg'amga, qaynopasiga bir moshin qilib hamsilarga va o'tlarni olib borib bergan. Bu zapravkada ishlaydi, marg'urishib kun kechiradi. Dadam aytadi, uyda o'tin yo'q deydi. Buni o'g'ilchasini olib yurib, hovlidan ikkitagina o'tin qilayin deb, daraxt shoxidan, o'sha qurigan daraxtlarning shoxidan borib o'tin qilib, dadam pastda turgan nevrasi qilaversa, kelib ko'rib qolsan, nima uchun o'tinga tegin desam, dadam boltani olib borib, bo'yniga boltani tirabdi. Dadamni bo'g'ib itib yubordi. Ona ustingizni o'rtaga qo'ying qani sherga. Ona ustim harom bo'lsa shunday qilning deng qani. Yo, gapingizni tushundim. Yana bir narsa. Katta rahmat. Bu Anqara Zikriyo. Kecha birdan odam borgan vaqtga xotining meni ko'ng yengkayishinga nima deding opangga? Opangga nima deding? Nima dedim? Tuhmat qilgani uchun men aytdim. Aytmading, bu tuhmat emasmi? Tuhmat-ku. Sen oqpadarsan. Ana uni
Salmakan videosu var. Çoşma, kulaksa. Kulaksa. Ben yapıyorum, kulaksa. 38 yıl kirdin. 38 yıl 50 bedelige bana yarım tane on birgen join var mı? Var. Hayırdır? Homda getirik güven. Ne var homda getirik güven? Ben her yılı uçturmadan bana sigort çıkamam. Var, kavurgan join var mı? Homirgen kim? Üç madde hom verdim ben. Çınarlı katta rahmet, sizge rahmet. Biz silebilen eğer de buna ki tarbiyasizlik qiladigan bo'lsanglar, o'zingizlarni boshqara olmaydigan bo'lsanglar, ko'rsatuvni masala bilan davom ettirganimdan foyda yo'q. Masalaga boyginda ham aytdim. Muammo yechim uchun kelganmisizlar yoki janjal uchun kelganmisizlar? Huquqshunosni eshitmoqchimiz mumkin bo'lsa, tugatamiz agarda bunaqa holatda biz dastur davom ettira olmaymiz, kechirasizlar. Men tomoshabinlarni hurmat qilaman. Hurmatli ekspertlar, gap to'chig'i men tushunmay qoldim. Qanaqa oila bo'ldi ki farzand otani orqilaman desa otadan, ota farzandni oqilaman desa bir aqlga sig'maydigan holatda endi bu tomoniga psixologlarimiz baho berishadi. Muammo nimada? Muammo boya ma'lumot tariqasida aytib ketdim. Haqiqatan ham akaga tomorqa tariqasida ajratilgan o'sha 6 sotiq yerda u joy akaga ajratilgan, aka uy ko'targan, o'sha uyni eshik romlarini mayli men qo'ydim, patologini qildim, men yashadim deyotilar, mayli, bu to'g'ri. Lekin ota qolib ketgani hisobiga aka otaga borib qarab, bular alohida chiqib yashayapti. Qaysidir ma'noda endi kechirasizlar-yu, kelinni ham bu yerda ta'siri bor, boya psixologimiz aytganlardek, yursam alohida yashaymiz, otang akang qarasin degan gaplar bo'lgan bo'lishi mumkin. Bu taxmin. Men bu narsaga aralashmayman. Psikologda baho berishadi. Lekin bitta narsani to'g'ri tushuningiz, ikki taraf ham. Hozirgi kunda 6 sotiq joy bo'yicha hech kimda egalik huquqi yo'q. Bir. Ikkinchisi, zikriyomidiz, zikriyo. Sizga nisbatan o'sha 6 sotiq joyga egalik huquqini olish ehtimoli 2 barobar ko'proq akada. Sabab sud qarorini ham o'qib chiqdim, holatni ko'rdim, sud baho berganligi bo'yicha o'sha 6 sotiq ajratilgan yer maydoni akani foydalanuviga deb ajratilgan. Muammo shunda. Sudam aytayapti, oila bosh sifatida akaga ajratilgan, lekin egalik huquq olinmagan. Endi mana 2-3 marta prezident farmonlari chiqdi, 52-21, lekin 461 chiqdi. Vazirlar mahkamasiniki butun respublika bo'yicha qayta xatlovda amalga oshirish egalik kuni berish to'g'risidagi. O'sha paytda bu narsalarni qilib olishmagan. Qilib olishga harakat qilgan bo'lganda ham qaytarib aytaman zikriyo. Akaning nomiga egalik huquqi qilingan bo'lardi. Sabab o'tda aytilgan asl quruvchisi yoki tegishli tashkilot, hokimlik yoki o'z-o'zini boshqarish organ, o'sha paytda qishloq sovet deyilgan, kolxoz sovet tomonidan yer bo'lagi ajratish, atvot zemla deyiladi o'rischasiga. Qalqoz sovet qarori bo'lsa yoki protokol bo'lsa deyilganda, demak o'sha narsaga salasa qiladigan bo'lsak ham sizga emas akani nomiga egalik beriladi u joy. Erda yer yo'q edi. Uzr gapimizni nima qildim? 70 sotiq yerdan 15 sotiq kadastr qilingan. O'sha yerdan 8 sotiq, 10 sotiq addenno xo'jalik uchun chiqarilgan. 3ta yerni sotib yeyishdi. Umuman noto'g'ri fikrlayapsiz, noto'g'ri fikrlayapsiz. Mani qanaqa tushunasiz sizga o'zingizga havola. Lekin umuman noto'g'ri fikrlayapsiz. Sabab qaytarib aytaman. Oila boshi sifatida o'sha yer hududi hozirgi kunda kadastrda akaning nomiga ro'yxatdan o'tgan foydalanishga egalik yo'q. Endi bu degani, egalik olmasdan turib aka uyni men joyini xo'jayiniman deya olmaydi. Aka ham. Shu bilan birga uka ham. Shuning uchun ham boya mana ozgina xafa bo'lib qoldinglar. Sud akani ukani o'sha uydan ko'chirish to'g'risidagi da'vosini rad qilgan. Uy umumiy foydalanuvda bo'lib turibdi, lekin ertaga egalik belgilanadigan bo'lsa, akaga belgilanish ehtimol ko'proq. Yo'q, gap soliq to'lashda emas, akaning nomiga ro'yxatda o'tkazib, kadastr xizmat daftari akaning nomiga yuritilayotganligi uchun. Endi ikkinchi boya taklifim berildi, aka o'zining uyiga bari ko'chib kirish kerak, oilasi bola-chaqasi bor. Otani uyini ukani otani uyiga tushirib, otaga qarash kerak degan bu men fikriga qarshiman, hurmatli ekspertlar. Nimaga? Mandagi ma'lumotlar bo'yicha uka nima bo'lgan taqdirda ham ikkinchi guruh nogironi. Birinchidan,
İkinciden ruhiyette tuşlar falat kayıt etildi. Hatırlar yukatıp koyuş falatları mevcut iken otağını şanıp tapşırıp koyuş umman matuğru. Yani bir de yolu var. Her sefer gidip bir de yolu var. Bu da eğer ben teyişin taşkilatla şu narsanı konuşuyorken olsa bana sizinle opayı kans ülkelerizi yapıyoruz otağı. Bir de narsak koysayla boğuladı. Değil mi? İkinci grup nagrarlıklarını sopka alıp İkinci grup nagrarlıklarını sopka alıp Atayın yaşları katta Ozu 60 yaştan aşkendeyken Hamilik, vasilik bilgilenmeydi de Siz mi, siz mi Ukege vasilik hamiliydi aptırıp Atayını üye koysayla şartla vasil hami Yani Bana uke, bana uy sanya Ben sanya vasil kılıp tayinlanım Hareketlerine cevap vermeye koysan ben cevap veremem sana için Lekin bitti hareketli işini kıladırken bulsan şu uy sanya bu miydi Eğer şu otamya karab, özini basıp, akıra geçekarsan bana kendin sana bu gapte eşit. Vasi hami mamman bu joycu. Dip durup, dip durup. Otanı aldıge düşürüp, uşa tayinlengen vasi hami ukege. Nazorat kutturuş imkoniyatı bu. Yine bitti, adirak variant. Vasiyat nama, uruçası ge zavişene deyiladı. Zavişene sı uslovyen bu. Biz uslovi yani vasiyatnoma şartlı var, şartsız vasiyat var. Otadan bana aka opala ukani nomiga, uka ham xotirjam bo'lish uchun chekilay, hali kelinni ko'ngli joyiga tushun, qopol qo'yotgani qaysidir ma'noda ukani kontroli kelinda turibdi. Joyiga tushish uchun otadan ukani nomiga shartli vasiyat qilib qo'ysanglar bo'ladi. Otaning nomidagi uydi. Ensanglar qotmasin. Bari bunga ham joy kerak. Şartlı diyeceğini, bana şu şart bile otamız gibi kareydi, umurunu ahirgeçe bokadı, bitti lişin hareket kimiydi diyeceğim, mano da gibi. Bu insanın bacarmasının ihtimali kopra okuyuladı. Bunu o zilem bilesin. Yani vasiyet normal üstüge vasiyet kılış inkoniyeti yani bu. Bitti vasiyet kılıyladı, ben yani bir sırrını açıp koyu kalıyor şu insanı. Bitti vasiyet ukiye koyuladı, arkasından 5 gün 10 gün taşıp siz mi o zilegi vasiyet alıyla. Mümkün kanunda. Qonunchilikda yana bitta narsa bor, oxirida bu etsam balki noto'g'ri qolar. Vasiyat 10 ta vasiyat qilinsa, mana 10 kishiga vasiyat qilindi bitta nizoli xonada. Vasiyat beruvchi mulkdor olamdan o'tganlardan keyin vasiyatni oxiridagi olgan odamning vasiyati qonuniy bo'lib qoladi. Qolgan hammasi kuchini yo'qotadi. Endi oxirida vasiyat olgan odam vasiyatdan voz kechsa, undan keyingi odam vasiyat olishi mumkin. Men bu variantni nimaga beryapman sizlarga? O'zingizga bitta vasiyat qilib qo'yasizlar-da, agar ertaga biron bir holat qayd qilinadigan bo'lsa, ukani vasiyati o'z-o'zidan kuchini yo'qotadi, sizlardagisi kuchida qoladi. Tushuntira oldimmi? Shu yo'l bilan uka bilan kelinni qo'pol qilayotganda bir qolipga sola olishingiz mumkin, chunki ukani ruhiyatida buzilish mavjud, o'zining harakatlariga javob bera oladi. Bera oladi. Buni sirli joyi yo'q. Prosta bunga zikriyoga bir umumiy qilib aniq bir konkret ma'noqa deb tushuntiradigan odam yo'q. Oddiy g'alcha tilda ayollari yonlarida turibdilar, aytayotdilar. Bu uy bizniki ol, bu uyni biz olishimiz kerak. Nima uchun biz uyimizni berib qo'yishimiz kerak degan tushuncha mavjud. O'sha narsani bir to'g'ri qonuniy qilib, yo, aslida biz bu uyni daji o'zimizga olamiz desak ham, mayli, hamma rozi bo'lgan taqdirda ham, deylik konflikt yo'q, nizo yo'q. Sizlar o'sha uyni o'zingizlarga hujjat qilib egaligini olamiz desangiz ham, aslida qayt Kadastr daftarida qaytdi, bularning familiyasi ko'rsatilganligi uchun, bularning nomida yuritilayotganligi uchun shu narsa. Baribir bulasiz qila olmaysiz. Tushunasizmi? Bulasiz qila olmaysiz. O'shaning uchun har qanaqa holatda ham kelishishingizga to'g'ri keladi. Ya'ni, siz hozirda sizda tushuncha bordi, sizda tushuncha bor. Bu joyda men romini qilganman, eshigini qo'yganman, menga egalik olaman men kadastr orqali degan tushuncha bor hokimiyat orqali. Lekin buni imkoni yo'q. Doğru tushuninglar. Men endi hokimiyatni harakatini oldindan sizlarga aytib qo'ya qoldim. Qaysi ma'noda? Birinchidan hozir 2019 yil 3 sentyabr kuni tugatilgan egalik kuni rasmiylashtirish. To'xtatilgan. 461. Undan keyin hozirgi kungacha mana 3 yil o'tyapti, yangi qaror qabul qilinmadi hali egalik kuni rasmiylashtirish bo'yicha Vazirlar Mahkamasiniki ham, davlatimiz rahbarining qarorlari mavjud emas. Bu qolgan orada qolib ketganlar bana sizlarga o'xshaganlar bor. Yana kutilyapti chiqishi mumkin deyilgan. Hali noma'lum. Lekin o'shanda ham
qanaqangdir shartlari bilan bo'ladi. Boya aytganimdek 461 da ham bordi. Asl quruvchisi, asl quruvchisi yoki yer bo'lak ajratish to'g'risi atvod zimlasi borlarga protokol borlarga deyiladi. O'shanda ham bularga taqalib qoladi. Nima, u 70 sotiq joyi bo'lsa ham ularga o'tib ketish kerak. Yo'q, tushunmadingiz. 70 sotiq joy bor degan tushuncha mana o'zim ham qishloqdan chiqqanman, bizlar qishloqcha tushunchamizda shunaqa. Lekin qonun bo'yicha, hujjat bo'yicha dokumentalni foydalanish huquqi ham yo'q dashi. Foydalanish huquqi nimaligini bilasiz? Ro'yxatda o'tgan biror bir hujjat mavjud emas 70 sotiqda. U o'z boshimcha foydalanib kelayotgan joy deb qo'pol qilib aytsak bo'ladi. O'sha yerdan g'ulchani, o'sha yerdan o'sha mana bu egalik huquqi mashinaga pul olish uchun g'ulchani berilgan narsa yer. Men tushunyapman hammasini, lekin bitta narsani tushunglar, shaharda bir qarish yer ham davlat nazorati tegishli tashkilot tomonidan ro'yxatga olingan hisob-kitobi mavjud. Viloyatlarimizda ancha-muncha dalalar, keng joylar mavjud. Hali umumiy hisobga kiritilgan bilan alohida kimga nima tegishliligi rasmiylashtirilmagan. Buni tan olish kerak. Xuddi shuni holatda bittasi bo'lib turibdi. Zax o'rishchasiga zaxmat zimla deydi, ya'ni o'z boshimchalik bilan egallab olingan hudud bo'lib turibdi. Yoki 70 sotiqlik dalan ketmonni otib yoki toshni taqib o'sha yerda o'rib olingan joy bo'lib turibdi. Hech kimga hozirda davlat zaxirasida turgan yer, lekin davlatga muhtojlik sezilmayapti o'sha joyga, shuning uchun foydalanib turilgan joy u. U egasi emas. Tushunasizmi? Xohlagan vaqtda olib qo'yish mumkin davlat joyini. O'shaning uchun u narsani 70 sotiq joyi bor buni degan tushunchani chetga surish kerak. Boshida 10 yil oldin mana bu hovlisanga ko'chadan pastga tushmaysan, araga hamsalarga o'tib ketadigan yo'l bor. Bundan yuqori buniki, bundan past buniki deyilgan. Sizga qaysi hovli aytilgan? Yuqorgi hovli aytilgan mana. Hozirgi akangizni 3 xonalik uy solingan hovlimi? Ha. O'sha yerda hasharni o'zim. Endi qarang, mayli. Men yana shu savolni yillarni o'zim siz bilan sporlashmoqchi emasman, lekin shu savolni ko'tarmoqchiman. Bu senga, bu senga deyilgan bo'lsa, shu kungacha biron bir narsani rasmiylashtirib qo'ymagansizlar-da? O'sha ro'yxatdan o'tgan 15 sotiq joyingiz bor, lekin qolgan joylar hech qanaqa hech kimga tegishli davlat zaxirasidagi yer maydoni u. Xo'p, demak, o'zlarini xavfsizliklari uchun qatqiy murojaat qilishlari kerak. Bular aslida talablari noto'g'ri, Amirxon. To'g'ri tushuninglar, o'zaro kelishib, agar xohlasanglar, ukani o'tga chiqaraman deysa ham bular. Ukani holatidan kelib chiqib, mana endi hozir harakatlarga javob beryaptilar, savol javob qilamiz bemalol. Lekin vaqti kelsa o'zlarining harakatlariga javob bera olmay qolgan vaqtlarida boshqa holatlardan qo'rqishib, mana qopol qilib aytganda, mana psixologiz bilan aytganda, kelinni yo'rig'ida yurib, nimalardir boshlanib ketishini oldini olish maqsadida bu yo'lni tutishyapti. Lekin hozir bularni ham o'rtada bir parda turibdi-da. Qaysi kelishib bitta uyda yashay desa ham imkoni yo'q, baribir nizo kelib chiqaveradi. Alohida chiqarib yuboray desa ham, otani oldiga chiqarib yuborib o'zlari ko'chib kiray desa ham, otadan xavotirda bular. A, o'sha uyda qoldiraveray, men otam bilan yashayveray desa ham, aslida bularga tegishli bo'lgan uyni qaysirmanida 20 ming dollarga sotilib ketyapti. Endi odamgarchilik nuqtai nazaridan bitta narsa aytmoqchi edim ko'rsatuvimizdan so'ngida. Nima bo'lgan taqdirda ham hamma narsa hammamizdan qolib ketadi, to'g'ri, lekin bizaga kerak ekan. Shu narsalar hozir mana xurshidakam qonuniy tomondan hamma narsalarni tushuntirib berdilar. U qog'ozlarni, rasmiy hujjatlarni qilib olasizlar degan umiddaman, lekin insoniylik jihatidan to'g'rimi? Mana siz aytib o'tdingiz, uyni sotib olishidan qo'rqaman dedingiz, kasallarini gapirdingiz. Mayli, xurshidak aytganlardagi otadan sizga meros bo'lib qolib, hujjati ular endi yashayversin, qachon soruvlari tiklanib, qachon o'zlariga kelgularga qadar. Opa ham katta opasini ajrashib ketgan qizlari endi o'zi biladi, chig'iridan chiqqan qizni joyi boshqa deyishadi. Bu yerda o'g'il baribir, mayli, men eshitgim kelmayapti. Mayli, endi bu uni muammosi. Ikkita o'g'il meros degan narsa bor. Keyin kelin poshsha, sizga gapim bor. Bunaqa mavzularda turmush o'rtog'ingizga maslahatlarni berishda sal ehtiyotkorroq bo'ling, keyin muomala madaniyati. Bularni ertaga yarashib ketishligisi mumkin-da endi, baribir ota baribir bolam deydi, bola baribir otam deydi-da, masalan, odamga havas qilardim, endi bunaqa qilaman deganingiz bilan bu qon, bu jigarchilik, buni hech kim ustlasha olmaydi. Shuning uchun siz chetda turganingiz yaxshi. Bu masalada o'zligi bilib kelishib o'rishadi. Siz yomon ko'rinmaysiz. Nima zarur sizga yomon ko'rinib? Yomonab hamsiyani gapirgan gapini nima efirga qo'ymayapsizlar o'shani? Chunki yolg'onni gapirayotibdi, o'sha boshiga turgan odam ana qilyapti. Chunki men turmushga chiqayotganimda bu kishilar aytgan edi.
Az mesele gitti nasıl etme. Bolduk şimdi mesele eşittim. Ey kelin, başça. Ben eşittim. Ben az kursatığım tüketemem. Sizler fakat yine adamların kuzunu aldı da. Urşka, Cencelçi, şu Samarkand'ın Urgut'dan kelimi değil. Uşat'tan kegen, bir Urşka, Kıçam, Kelişami'yi diyen bir aile de kurnasla. Bir adam 100 yılı yarık bulup geçişi için, muamma ile hal buluşu için. Böyle bilen sizler uğraşıp, bir adı işlerse gelişmişsiler. Böyle bilen münasebeti yakışlaşıyla kere. Barbar cigarı, akası, otası, siz ulanı hürmetin cahaya koysayız, ulanı hem hürmetlerin cahaya koysaydı ve siz diyem. Uğraşıp, topalan kılıp, bu tacinali kılıp, hiç nersi gelişmişsiler. Merhamet size işitmek için. Mutakhaiz sıfatı şu oranda akege, apage, otage. Etib o'tmoq chiman. Birinchi o'rinda siz o'zingizni farzandingizga, ukingizga nisbatan gaplashayotganingizda birinchi o'rinda undagi kasallikni, ruhiy holatni hisobga olib munosabat quringlar. Chunki insonda haqiqatan ruhiy o'zgarish bo'lganda u o'zini bilmagan holatda etili tug'li jismlar bilan tahdid qilishi mumkin. Ayni shu vaziyatda mana to'ppa to'g'ri etili huquqshunosimiz qanaqlab yuridik ish yuritishni. Eng muhimi shunga quloq solish va albatta, albatta, sizlar qanchalik ko'p bularga qarshi borsangiz, bularniki avjoveradi. Abiyodan kelin poshsha azgina bunaqa ichlariga kirib, yaxshi so'z bilan ular atilabdan sizga qilishyapti, deysa bo'ldi, ketdinglar. Otasini ham ko'rmaydi, opasini ham ko'rmaydi, yuz ko'rmas bo'lib ketishadi. Bizning hayotimizda stress bo'ladi, stresslar bo'ladi. Eshting. Stresli bo'ladi, stresligi kimdir chidamli bo'ladi, kimdir nisbatan chidamsiz bo'ladi. Hozir siz hayot sinovlaridan nisbatan ko'proq ko'rgan ekansiz deylu. Shu narsa hozirgi sizning holatingizni o'zgarish berib turibdi. Eng yaxshisi qaynotangizni etilu duosini olib, ularga yaxshi narsalar qilib, ularni duolarini olganingiz yaxshi emasmi? Shunday qildim. Yaxshilik qilib, olborib qo'ygan narsamiz, men o'zim ko'zimdan ko'rdim, orqa uyining orqasida kichik bog'langan kishi. Bo'pti, xo'p, katta rahmat. Mana eshitdinglar, sizning xotiningiz otangiz bilan akasiga bunaqa baqiraversa, siz bunaqa janjal to'polon qilaversangiz, hech narsaga erishmaysizlar. Bizni ko'rsatuvimizda ham, boshqa vallomatni oldiga borsanglar ham, hokimiyatga borsanglar ham, avvalo o'zingizlar bilan kelishib olib, yaxshi bo'lishingiz kerak. Tamam. Agar bularni siz qaysidir joyda dilni og'ritgan bo'lishingiz mumkin, jonlarga tegan bo'lishingiz mumkin. Balki o'sha qanaqadir avariyadan keyin o'zingizni boshqara olmagan bo'lishingiz mumkin, bilmadim. Hech kimsi chiqmaydi. Avlimdan hech kimsi chiqmaydi. Yekin yekkan yekinlarni raso qilibdi. Shunaqa. Gulos yekkanman. O'sha guloslarni chaynab rasosini chiqarib tashladi. Shuncha oyoq asti aybimiz. Bizani bitta aybimiz yechkinga qarajira deb anaqan 5 yildan beri 4 ta yechkis bor. Hamsamni 60 ta 70 ta yechkis bor. Uniki kirmaydi, bularniki qonga ichidan chiqmaydi. Endi chekinaga opa qaynagachi. Hozir u ukingiz ruhiy kasal deb aslaku. O'zingiz ham qolishmasdan mana shu nimadirlarni gapiryapsiz. Menga qarab men eshitmayman sizni. Boydan beri nimadirlar o'zingiz bilan o'zingiz gaplashyapsiz, to'g'risi. Xo'p, o'sha eshit hozircha, hozir eshitinglar. Ruhiy holatini yanada izdan chiqarishga harakat qilar ekan sizlar. Hozir ikkita ayolda eshitinglar. Ikkita ayol kerasin bo'lib beryapti. Mana men hozir mana shu yerga endi bitta gapni aytay. Qasam ichdi deb mana to'g'risini aytib qasam ich deyapman. Shu men aybimmi to'g'risini ayt degan. Bular yolg'on gapirgan o'tadi-yu, bizga ikomizniki o'tmaydimi? Telefonni sindirgan uchun. Qarang, siz ukingizning ruhiy holatdan chiqishiga o'zingiz sababchi bo'lar ekansiz. Mana ko'ryapsizku. Ular baribir bular qaytmaydi. Mana mutaxassisimiz o'zlari aytdilar. Mana shu qaynapom sababchi. Mana kelinlarni ketishiga qaynapom sababchi. Mana aytaman, mana shu. Ikki martalab. Mana shuni misol. Mana bu bo'lmasa ham bilimdan hech qanday. Xo'p, tushunarli. Agar mana shunaqa bitta gapirasam. Buzg'ardi buzilishiga. Mana hurma, mana Amirxon aytganlardi. Mana mana shu uy yo'ldan pastga tushma dedi. Mana 10 yildan beri tushganim yo'q. Abulayim chiqib nima qiladi tinchim buzib? Misol bu kel bittani o'qiganim yo'q. Endi bundayini. Hovlida endi baribir bo'lmaydi. Bu bundan ma'nolik qila olmayman. Tushunarli, katta rahmat. Bundan hech mana 8 yilga kirdi. Shuncha yildan beri izzat hurmat ko'rmadim. Endi menga shuni o'yib bo'shatib bersin bunga. Menimcha tomoshabinlar ham tushunishdi.
biz maksimal harakat qildik, qo'limizdan kelganini qildik. Har doim tok shouda, har doim biz o'zimiz xohlagan natijaga erisha olmasakamiz, chunki biz xohlagan natija ikki kishi o'rtasidagi nizoga islohlik kiritish. Bu uchun murojaatchilarimizda, studiya qahramonlarida ham azgina bo'lsa ham yarashishga bo'lgan bir umid, ishonch bo'lishi kerak. Bu yerda ko'rdingiz, yarashishga hech qanday niyat ham, xohish ham yo'q. Lekin shunisi aniqki, har qaysi muammo qisqa vaqt ichida hal bo'ladi. Faqat yana shu vaqt oralig'ida insonligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Bu oilaga ham kelajakda bir yaxshilik tilaymiz. Biz hali yana ko'rishamiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.